Biz ham bolaligimizni хай-тек remontlari. Boy aka, Beshqayrag'ochdan uy quraman devmidingiz, shu yerda katta bo'lganmidingiz? Nonchilarga yetmasdan shundoq Beshqayrag'och to'rtinchi torga kirganda shu uyimizni topib qo'ydim. 15 ga 34, bu yerda 1 sotix joyimiz 40 ming, 45 ming atrofida ekan. Siz uchun savdolashib, 1 sotig'ini 36 mingdan gaplashib qo'ydim. 5 u 1 sotuv ekan. Ko'rib turing, qiziq bo'ladi, uylarimizni ko'rsatib beraman. Hasharsiz, nimaga anqayib qoldingiz? Biz ham bolaligimizni хай-тек remontlari deb bolaligim, buni ko'rib bolaligim esimga tushib ketdi, Shukurullo. Xo'sh, uyimizni buzib tashlaydigan ahvolda. Oldingi o'zimizni yoshligimiz o'tgan ochiq ayvonli uylari bor ekan. Etagida ham sekingina uy tushgan. Oka, bunaqa narxga olib turib, o'zingizni ideyangizdagidek qilib, hozirgi bolalarni orzusidagi qilib, mana bunaqa yangi хай-тек uyga bitta solvorishga nima deysiz, aka? Zo'r variantmi? 36 mingdan bo'lganda, xo'sh, 36 mingdan bo'lganda 5 u 1 sotuvga 180 ming so'ralyapti, kelishiladigan joyi bor. Qo'lini ko'rdingiz, tekis to'rtburchak, qiyshuv qo'ng'ir joylari yo'q. Ko'chalarni ham bitta ko'rsatadigan bo'lsam, fasadi mana 15 metr, идеальный размер qurishga, asfaltda qilingan, gaz, свет, suv, kanalizatsiya bor. Mana aka, Beshqayrag'och shunday ko'chasidan 200 metr kirdingiz, uyga yetib kelasiz. Bosib yuboradigan joyi, Beshqayrag'ochda uy qidirganlarga jo'natib yuboringlar, лайк, подписка esinglardan chiqmasin.